Selam şahanlar, Kırgız tabiat kuşaları bilen tanışuubuzne devam edik. Siz kazuar degan kuş turunda bilasizmi? Yo'q. Bilmaysizmi? Alaysa bugün men sizga onun turunda söyleyecekman. Kazuar Avstraliya ham Yangi Gvineyaning dimli o'rmonlarida yashaydi. Onun og'irligi yaqincha 60 kilogramm. Buyukligi metr chamasi, u zo'rligi bo'yicha tava qushining ikkinchi o'rinda. Kazuarning boshida shlemga o'xshagan shig'intisi bor. Ular dushmanidan saqlanishga yordam etadi. Kazuarning boshida ham o'yinida yuni yo'q. Kazuar qush, lekin u o'chmaydi. U yer sharindagi eng qo'rqinchli qush. Chunki bir tebavi bilan kishini jarohatlarga yoki halak etishiga mumkin. Rahimsiz qush bo'lishiga qaramasdan-da, kazuar o'simliklar bilan to'yinadi. U olma, banan, vinograd kabi jilak-jemishlarni yaratadi. Boqa buyaklardan da bosh tortmaydi. Boshqa qushlar kabi vaqt tosh yutadi. Kazuar suv ishirga yaratadi. Shunga ko'ra ular suluqli o'rinlarda yaqinida. Biroq tropik o'rmonlarda yashaydi. O'rmonlarni ko'plab kesish orqasida kazuarlar o'shiq o'rinlarga chiqadi. Bu esa ularning halok bo'luviga keltiradi. Do'stlar, sizning haligi qush tovushini eshitganingiz yo'qdir. Aytangiz birgalab tinglab qarang. Kazuar bek foydali qush, chunki u jilak-jemishlarni tishi bilan yutadi. Mana shunday qush kazuar. Hozir so'rovlarga qo'shing. Kazuar suv yaratmaydi. Shunga ko'ra u quruq o'rinda yashaydi. Yo'q. Yo'q, durust javob berdingiz. Demak, ular suluqli o'rinlarda yaratadimi? Ayye. Do'stlar, unutmag'iz, ular dimli tropik o'rmonlarda kunida. Ikkinchi so'rovga qo'shing. Kazuar ushatirgan qushmi? Yo'q. Yo'q, durust javob berdingiz. Demak, kazuar qush bo'lishiga qaramasdan o'chmaydi. Ayye, uning gavdasi begovur, shunga ko'ra u o'chib keta olmaydi. Aylana tira tabiatda allanindi joniyalar yashaydi. Ularni kuzatib turig'iz shoirlar. Men sizni bilan sog' bo'lasham. Xush. Kazuar suv ishirga yaratadi. Shunga ko'ra ular suluqli o'rinlarda yaqinida. Ko'proq tropik o'rmonlarda yashaydi. O'rmonlarni ko'plab kesish orqasida kazuarlar o'shiq o'rinlarga chiqadi. Bu esa ularning halok bo'luviga keltiradi.